qashqadaryoda bir oilada 3 kishi iz gazidan vafot etdi qashqadaryo viloyatida bir oilaning 3 nafar a'zosi iz gazdan zaharlanib vafot etdi bu haqida bosh prokuratura matbuot kotibi hayot shamsiddinov qalampir ga xabar berdi joriy yilning 10 dekabr kuni qarshi tumani dasht qishlog'ida yetmish yoshli ayol uning 33 yoshli kelini va 2 sinf nabirasi qo'lbolo usulda tayyorlangan isitish pechidan chiqqan is gazidan vafot etgan qayd etilishicha oilaning yana 2 nafar a'zosi shifoxonaga yotqizilgan mazkur holat yuzasidan tuman prokuraturasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda